Ota-onangiz qanaqa insondilar, eslang. Ayam dadam rahmatli, hammasi Xudo rahmat qilsin, yaxshi. Halol mehnat qilardilar bizniki, hamma rabochiy. Juda bezorimandir. Bezor. Sho'x bo'lgan ekansizda. Mana savolim bor-da. Onajoningizga, dadajoningizga ayta olmay qolgan, sizga armon bo'lgan bironta so'z bormi? Armonim og'riyotganlarda yonlarida bo'lmadim. Sizdek chiroyli bo'lib yurish uchun nima qilish kerak? Qana chiroyli. Beg'am. Xudoga shukr, odamning qalbi chiroyli bo'lishi kerak. Qalbi chiroyli. Qalbi, o'zi, so'zi shirin bo'lishi kerak. Sizga bitta ish bor. Menga bitta yaxshi kelin topish kerak. O'zimga er yo'q, sizga xotin qaytdi. Siz yedirdingiz. Bu savolni ko'p bolalar beradi hozir.